Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari, kanalim obunachilari. Sizlarni ushbu videorolik orqali ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi mavzumiz grechka. Grechkani qaysi usulda pishirish, grechkani qay mahali yeyish va qancha qaysi miqdorda iste'mol qilish qancha yesa ko'proq yordam beradi, mana shu haqida yoritib boraman. Do'stlar, bir narsani aytish lozim deb topdim. Vaqtida 120 kilo vest bilan qiynalib yurganman. Keyin internetlarda izlanib, ovqatlanish kerak. Dorilarsiz, sportsiz 90 kiloga, ya'ni 88 kilo 90 kiloga ozganman. 30-32 kilo vazn tashaganman. Rasmlarda ham ko'rishlaring mumkin. Agar hozirgi momentda sizlar ham vazndan qiynalib yurgan bo'lsalaring, bu vaqt hammani qo'lidan keladigan narsa. Genetikski deydi, bir xillar aytadi, avlodimda bor, boshqa joyda yo'q, unaqa narsa. To'g'ri ovqatlanish kerak, kamroq yeyish kerak, nonsiz, xamirsiz ovqatlar yesa, boy kishi ozsa bo'ladi. Do'stlar, unda gapni ko'p qilmaymiz, videoni ko'ramiz. Videodan keyin gaplar qolgan bo'lsa, yana gapirib o'taman. Grechkani olamiz va 200 gramlik stakanga o'lchab olamiz. Shashkaga o'lchamini. Mana buni kosaga qo'yib, endi mana shuni yuvib olamizda. Keyin ungacha suvimiz qaynab turadi. Mana do'stlar, grechkamizni ham 3-4 marta yuvib oldik, yaxshilab kir suvlar chiqquncha. Endi buni hozir paketga solamiz. Paketga solgandan keyin mana ozroq buni shinishi ham bor, bu pishgandan keyin shishib ketadi. Shuning uchun sal buyoqroqdan bog'laymiz-da, ichida joy qoldiramiz shinishiga. Va keyin mana zuba chistkalarimiz bilan har xil joydan teşip çıkalımız. Bu kaynak su kırıp bunu pişiradı ve greçkada kogan kır sular suga çıkıp itadı. İçide greçka tozda kalardı. Hazır pişkenden keyin köreslar bunu. Her kıl joyda korkmasan teşikini köp kılıyorum, yırtılmaydı. Shunday qilib bitta teshsangiz ham bo'ladi. Endi ko'proq teshishingiz uchun ikkita qilib olsangiz ham bo'ladi zuba chistkani. Mana qilib teshib chiqsangiz tezroq teshiladi. Mana teshib ham oldik. Va endi buni mana shu holida qozonimizga tashlaymiz. Qozonimizga tashlaymiz. Hozir bunga yarim qoshiqcha tuz solamiz. Tuz ko'p kerak emas. Tuzni ko'p iste'mol qilmaganingiz ma'qul. Olovni pasaytirib pas qilamizda 15 daqiqaga qo'yib qo'yamiz ana. 15 daqiqa. 15 ga qo'yib qo'yamiz. 15 daqiqadan keyin tayyor bo'ladi. Do'stlar, yana shuni eslatib o'tishim kerakki, bir kunda 5 mahal ovqat yesangiz juda ham nur ustiga alonur bo'ladi. Har 3 soatni belgilab olsangiz, har 3 soatda ozroq-ozroq qozoningiz
shtabi bo'sh qolmasligi kerak. Kamroq kam miqdorda va tez-tez ovqatlanib turish kerak va ko'proq suv ichish kerak. Kerak 200 gramlik stakandan har 2 soat 1,5 soatda ichsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Grechkani kunduzgi ovqat ro'yxatlaringizga qo'shsangiz bo'ladi. Abitta-abitdan keyin yesangiz bo'ladi. Kechqurunga suyuq ovqatni tavsiya qilgan bo'lardim. Mevalardan olma, ubu narsa yesangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Oshqozoningizni bo'sh qoldirmaslikka harakat qiling. Kam miqdorda tez-tez ovqatlanib turing. Qachonki oshqozon bo'sh qolsa, odam och qolganini bilsa, oshqozonda shunday signal keladiki, o'ziga o'zi keyin odamni o'zini jirini, yog'larini o'ziga yig'ib oladi. Deganingizdan keyin o'sha jirlarni badanga yoyib yuboradi. O'shunaqa xislati bor. O'shaning uchun oshqozonni suv bilan bo'lsa ham to'ldirib turing. Ochlik bilan ozishlik deydi, uni men bilmadim, lekin men tajribamda unaqa narsa bo'lmadi. Odam och saqlash bilan maqsadga erisha olmaydi. Kamroq yeyish kerak, tez-tez yeyish kerak. Grechkani ham har kuni tavsiya qilmayman. Grechka ham bezor qilib qo'yish mumkin har kuni. Aralashtirib 2 kunda bir yesangiz, maza qilib yeysiz grechkani ham. Juda ham foydali narsa grechka. Va grechkani tashlab qo'ymang. Tez-tez grechka yeb turing. Ana shu eng katta yordam beradi. Ertaga ham do'stlar men video qilaman, tovuq sho'rva, keyin qanaqa masalliqlar solaman, nimadan tayyorlayman. O'sha narsalarni video qilib boraman. Qiziq bo'ladi degan umiddaman va yordam beradi degan umiddaman sizga do'stlar. Albatta harakat qilsangiz, maqsad qo'ysangiz, например 100 kilo bo'lsa, 80 kilo ozaman, 70 kilo ozaman deb bitta maqsad qo'ying, albatta erishasiz maqsadingizga. Men 120 kilo edim, 90 kiloga 4 oy, 5 oyda yetib keldim. Faqat ozish jarayonida omega 3 degan dori bor, naturalni rybny jir deb qo'yibdi. Bu tabiiy baliq yog'i. Ozish jarayonida ko'p energiya ketadi, ko'p vitaminlar chiqib ketadi. Mana shu narsa vitaminlarni o'z badaningizda saqlab qolishga yordam beradi. Omega 3, omega 3 o'sha eslab qolsangiz, ozish jarayonida bu ozish uchun yordam bermaydi. Bu o'sha ortiqcha vitaminlar badaningizdan chiqib ketmasligini oldini oladigan, o'sha vitaminlarni joyida saqlaydigan, ozishingizga ham, semirib ketishingizga ham bu yordam bermaydi. Faqat badaningizdagi vitaminlarni bir xil ushlab turadi. Mana shu doridan boshqa hech narsa yordam bermaydi, do'stlar. Internetlarda reklama qiladigan dorilarga ishonmanglar. Aldanib qolishingiz mumkin va aldanib qolib jabrlanganlarni ham yaqinda video qilaman. Shularni ham o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rasiz. Mana grechkamiz ham tayyor. Endi buni qo'yib olamiz. Tarelkani qo'ydik. Mana oshxona tarozisi albatta bo'lish kerak sizda ham. Hech qancha qimmat turmaydi. Juda ham yordam beradi bu. Bir xil me'yorda yeyishga harakat qilasizda mana shu oshxona tarozisi bilan. Hozir tarelkaning o'zi 322 gram chiqyapti. Mana bu yoqda tara degan yozuv bor. O'sha tarani bosasiz, mana 0 ga tushadi. Bu endi 0 bo'ldi. Ustida mana tarelkaning ustiga tushgan ovqatni hisoblaydi endi. 300 gram yaxshi me'yor hamma uchun. 300 gramdan oshirmasangiz ko'proq foyda bo'ladi. Mana shunaqa qilib. Tak 171 300 gram ancha narsani tashkil qiladi. Hozir 229 bo'ldi. Mana kiz 65 mana bo'ldi 304 305 mana bu yoqdan ikkita tuxumni shuna qilib qo'yamiz. Yoqimli ishtaha.